Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. Husibe raculun mimmen kana qablakum. Sizlerden avval utken ümmetlerde bir kişi hesap kitabı kılındı, ulgende yani. Hiç yaxşilik topilmadı onda. İlla bu adamda şunda bir yaxşilik bularken ki, bu kişi şunaka kişi bulgeneken, adamlarga aralaşıp yürürken, muamela kılıp, yani aldı sattı kılıp, badavlat adam bulgeneken, ve uzun gulamları, hizmetkarlarga buyururken ki, kinalıp kalgen adamlardan keçi yuvarur ilerdip ayıp koyarken. Yani mesela tacir adam, badavlat adam, adamlarga qarz bir, qarz genelse bir yuradı. Eğer şimdi hizmetkarlarını cünatsa yığıp gelişlik için, adamlarga, hizmetkarlarga aytarken ki, şu kim cüda kinalı bir otken olsa, kıstayıp sorup yatmayalar onun hakkında. Keçi yuvarur iler, azap vermeyeler bir şaralarda derken de yani, qarzlarını terişte, narsalarını adamlardan alışlıydı. Başka rivayetlerde ki, yani şayet Allah bizi şuna kılıp kinalgen vaktimizde keçi varsa biz ne yani deyip koyarken şu adam. Ana şunda Allah Azze Celle etken eken ki فَنَحْنُ أَحَقُّ بِذَٰلِكَ مِنْهُ فَتَجَاوَزَ عَنْهُ. Unga o'sha xislatga undan ko'ra biz haqlimiz, ya'ni qiynalganni kechib yuborishlikka deb Alloh taolo uni kechib yuborgan ekan deyapti. Qiynalganni kechib yuborishga. Ko'rdingizmi? Al-jaza min jinsil amal degani shu bo'ladi. Mukofot yoki jazo insonning o'zini amalini jinsidan keladi. Qiynalganni kechib yuborsangiz, Alloh sizni ham qiynalganingizni kechib yuboradi. Qiynalganni kechmasangiz, Alloh sizni ham qiynalganingizni kechmaydi. Jazo amalni jinsidan keladi mana. Demak, bu ham bitta husn xulqda. Qiynalganni kechib yuborish. Masalan bir odamlar borki, qarzim bor deydi, ber deydi. Ha, xo'p, qarzingiz bor bilamiz. Lekin puli yo'q-ku bechoraning, qanday beradi axir? O'zi zo'rg'a yashab yuribdi. Xotin bo'lsa qasam zo'rg'a boqyapti masalan. Ya, men bilmayman, berasan deb turaveradi. Sal bunday bir fikr qilib ko'rishingiz kerak. Qanday beradi? O'g'irlab kelaman yana. Ya, men bilmayman, ber deydi. Ha, nima qiladi endi u? Nima qilsin hozir? U yashab turgan uyini sotsinmi u? Qayerda yashaydi keyin? U masalan oshiqcha narsalari bo'lsa ekan, sotda ber desangiz, u mayli. Ha, masalan qattibdi, mashinamini yuritdi. Sot mashinani, ber, kichikroq mashinang ham bo'ladi-ku, desangiz boshqa gap. Lekin u yashab turgan uyini ko'chada qolib bo'lsa ham sotda menga ber. Qanday qilib bo'lsa ham berasan, men bilmayman. O'g'irlab kelasanmi, boshqadan bitta qarz olib kelasanmi, men bilmayman. Deb turaverish u to'g'ri emas u narsa. Alloh taolo oyatda aytadi, "Va in kana zu usratin fanaziratun ila maysara" degan. Qarz olgan odam qiynalib qolgan bo'lsa, qo'lida pul muyassar bo'lguncha kutish kerak degan. Iloji yo'q. Ertaga siz ham shunaqa holatga tushishingiz bor. Avvalasi dunyoda, dunyoda bo'lmasa oxiratda, o'shunda Alloh sizni ham kechib yuborishligi yoki odamlar sizni kechib yuborishligi uchun siz ham shunday qilgan bo'lishingiz kerak-da bu xulq deyadi. Shuni bilingki, bitta qoida chiqadi mana shu hadisdan. Qanaqangi fazilatlik xulq va sifatga harakat qilgan bo'lsangiz, bilingki, Allohu akbarmi? Nima degani bu? Ya'ni Alloh bizdan kattami, hamma narsada buyukmi? Alloh sizga o'shandan-da buyuk qilib muomala qiladi sizga. Chunki Alloh akbar. Masalan, saxovatliksiz. Allohu akbar minka fis saxova. Halimsiz. Allohu akbar minka fil hilm. Kechirimlisiz. Alloh sizdan kechirimlik, kechirimlikda. Va hokazo, ketavering. Qanaqangi sifatda eng yuqori cho'qqisiga chiqishga harakat qilgan bo'lsangiz, bilingki, Alloh sizga undan-da yuqorida turib muomala qiladi. Chunki Alloh hamma sifatda eng buyugi. U sizni hech qachon o'zidan buyuk qilib qo'ymaydi Alloh taolo. Albatta sizdan buyuk bo'ladi. Siz qanaqangi sifatda buyuk bo'lmoqchi bo'lsangiz, Alloh sizdan da unda buyuk bo'ladi. Yaxshilik bo'lsa yaxshilikda, yomonlik bo'lsa yomonlikda. Natijada ana shunga qarab muomalangiz qilinadi qiyomatda.